Assalomu alaykum, hurmatli aziz obunachilar. Xudo xohlasa, yana Xushnud usta bo'ldi yana. Dimog'ni shakirdatib yotdi yana. Tushirma meni. Va san o'rgatmaydilar, o'rgatmaydilar dedi. Ko'rsalar yana san ustaligingni. Yemin ediyorum, onu ben koymanda. Oh, обязательно san axir. Yana yaqindan yaqinlashtirib bering san axir, ko'rsinlar. Qaraver, qaraver, qaraver. Yaxshi. Xo'sh, aziz obunachilar. Xudo xohlasa, yana bu ishimiz ham asta sekin bitta yana gap qoldi. Bugun, xudo xohlasa, успеть etolmadik. Xudo xohlasa, ertaga shu Demoqo'tinadan boramiz. Bu ishimiz ham ertang bitadi. Keyin bu yon tarafdan bir ishlarimiz bor. Ishoda yana blok o'rib, shu xonani beklab beramiz. U ishdan ham aytaveramiz xullas. Qo'ldan kelmaydigan ishni o'zi yo'q. To'g'rimi, Xushnud? Ava, gazini basarım, xudo xohlasa. Kimda kim agar shunday ish murojaat qiladigan bo'lsa, shu ekrandagi telefon nomerlari chiqaverasizlar, do'stlar. Qozon o'choq deysizlarmi, mangali bilan birga boshqacha стяжка deysizlarmi, blok deysizlarmi, xullas, любой ish ketaveradi. Asa do'stlar, bizani kuzatishda davom etinglar. Xudo xohlasa, bu ishimiz ham bittadan yana gap qoldinglar. Dimoqotini shu потолок dan olib borsak, bu ishimiz tamom. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Hammani ishini omad. A like. Mana. Sitrang.